Parlament quyi palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar mamlakatimizning bosh moliyaviy hujjati, O'zbekiston Respublikasining 2018-yilgi davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalarining byudjetlari, shuningdek, soliq va byudjet siyosatining asosiy yo'nalishlarini ko'rib chiqdilar. Eng avvalo, odamlarimiz islohotlar samarasini kelajakda emas, balki bugun o'z hayotlarida his etishlari zarur. Mamlakatimizning bosh moliyaviy hujjatida eng avvalo ana shu jihatlar e'tiborga olingan. Shundan kelib chiqib deputatlar 2018-yilgi byudjet va soliq siyosatini takomillashtirishning asosiy yo'nalishlari, mamlakatimiz rahbari tomonidan hamda yaqin istiqbolga mo'ljallangan harakatlar strategiyasida belgilangan ustuvor vazifalar bilan ham uyg'un holda shakllantirilayotganini e'tirof etishdi. Qonun ijodkorlari kelgusi yil byudjetini rejalashtirish jarayonida davlatimiz iqtisodiyotini tayanch tarmoqlarini qo'llab-quvvatlash, aholini ehtiyojmand qatlamlarini ijtimoiy muhofazasini kuchaytirish, shuningdek, ijtimoiy infratuzilma obyektlari, uy-joy, kommunal xo'jaligi, shu jumladan yo'llar qurish, suv ta'minoti masalalariga ham diqqat bilan yondashdilar. Muhokamalarda davlat byudjeti birinchi marta jahon moliyaviy institutlari tomonidan e'tirof etilgan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar baholash indekslari asosida tuzilganligi qayd etildi. 2018-yilda yalpi ichki mahsulot 290.6 trillion so'm miqdorida bo'lishi prognoz qilinmoqda. Deflyator 14.1% ni iste'mol narxlari indeksi 12-13 foizni tashkil etadi. Davlat byudjeti yalpi ichki mahsulotga nisbatan 0.2 foiz profitsit bilan tasdiqlash taklif etildi. Yana bir ahamiyatli jihat, ushbu loyihada soliq byudjeti yo'nalishlariga alohida e'tibor qaratilgan. Birinchidan, yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i hamda obodonlashtirish va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish soliqlarini yagona soliqda foyda solig'iga birlashtirish va umumiy stavkani amaldagi 15.5%dan 14.5%gacha kamaytirish taklif etilmoqda. Ikkinchidan, pensiya jamg'armasi, respublika yo'l jamg'armasi, ta'lim va tibbiyot muassasalarini moddiy texnik bazasini rivojlantirish jamg'armasiga majburiy ajratmalarning umumiy stavkasini 3.5%dan 3.2%ga kamaytirish taklif etilmoqda. Bunda pensiya jamg'armasiga ajratmalar 1.6%dan 1.5%gacha pasaytirilsa, ta'lim va tibbiyot muassasalari jamg'armasiga ajratmalar 0.5%dan 0.3%gacha pasaytiriladi. Yo'l jamg'armasiga ajratmalar miqdori o'zgarishsiz saqlab qolinadi. Yig'ilishda shuningdek, hududlarning xususiyatlari va faoliyat ko'rsatish joyi hisobga olingan holda mahalliy hokimiyat organlariga jismoniy shaxslarning mol-mulk solig'i, yer solig'i va qat'iy belgilangan soliqlar bo'yicha belgilangan bazaviy stavkalarga nisbatan kamaytiruvchi va ko'paytiruvchi koeffitsentlarini qo'llash huquqini berilganligi ularning mustaqilligi va mas'uliyatini oshirish ham aytib o'tildi. Prognoz ko'rsatkichlari 2018-yilda ijtimoiy sohani qo'llab-quvvatlash ishlari davom ettirilishidan dalolat beradi. Xususan, ijtimoiy soha xarajatlari 34.7 trillion so'mni tashkil etmoqda. Kelgusi yilda tibbiyot sohasiga 9.6 trillion so'm ajratiladi. Bu joriy yilgi ko'rsatkichga nisbatan 30.9%ga ko'pdir. Quyi palata a'zolarining fikricha, sog'liqni saqlash muassasalarini, avvalo oilaviy poliklinikalarni, shoshilinch va tez tibbiy yordam muassasalarini, dori vositalari hamda tibbiy buyumlar bilan ta'minlash xarajatlarini ko'paytirilayotganligi muhim ahamiyatga ega. Qonun ijodkorlari muhokamalar chog'ida ko'rilayotgan masalalarga daxldor mutasaddi vakillarga o'zlarini qiziqtirgan savollar murojaat etishdi. Deputatlar byudjet mablag'laridan foydalanishda ta'sirchan jamoatchilik va parlament nazorati dolzarb ahamiyatga ega ekanligini qayd etishdi. Barcha siyosiy partiyalar, fraksiyalari va ikki harakat deputatlar guruhining vakillari hukumat tomonidan taqdim etilgan 2018-yilgi davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalar byudjetining loyihasini, shuningdek, soliq va byudjet siyosatining asosiy yo'nalishlarini qo'llab-quvvatlashni taklif etdilar. Loyiha Qonunchilik palatasi tomonidan tasdiqlandi.